Assalomu alaykum, mening aziz kuzatuvchilarim, tajriba salomi kuningiz xayrli bo'lsin. Ishlaringiz qanaqa? Ayni damda Shahzoda Atelier modalar uyida ish qaynagan, chunki asosan mijozlarimizni liboslarini tikib, o'z egasiga yetkazish mas'uliyati bilan ovoramiz. Chunki bu juda ham mas'uliyatli ish va o'z vaqtida mijozlarni xursand qilish bu meni dizaynerlik faoliyatimdagi katta burchim hisoblanadi. Asosiy liboslarimiz bizda sarpo liboslari va vecherniy liboslar. Ko'pincha mana shunaqa yo'nalishdagi liboslarga buyurtmalar ko'p bo'ladi bizda va endilikda men yangilik qilyapman. Tez kunda sizlarga xabar berdim bu haqida. Milana Couture brendi ostida alohida направление qildim. Bu yo'nalishda faqatgina onalar va qizlar uchun mamadochka kiyimlar bo'ladi. Bu liboslarimizni ham sizlarga havola qilamiz, xudo xolasa. O'ylaymizki, sizlarga juda ham yoqadi.